20-aprel kuni soat 18:40 da yangi Namangan tumanida 2007-yilda tug'ilgan 57-chi o'rta maktabning 11-sinf o'quvchisi tog'asining nomida bo'lgan Lacetti mashinasini ruxsatsiz haydab chiqib ketgan. U belgilangan tezlikni oshirib, tajribasizligi natijasida yo'lning qarama-qarshi qismiga o'tib, boshqaruvni yo'qotgan. Natijada yo'l chetida turgan Xorazm viloyati Bog'ot tumanida yashovchi Namangan muhandislik va qurilish institutining 2 nafar talabasini urib yuborgan. Shunday biz mana shunday turgandik, u do'stimiz bizga qarab turganda bizdan sal narroq deydi. Gaplashib turganda shunday. Mashina tepadan tushib keldi shunday. Mashinani u yoqqa bu yoqqa o'ynatdi. Boshqaruvdan chiqib ketdi, to'g'ri kelmadi. Nimaga mindi? Bordyurga minib ketdi. A, ko'rdinglasizlar uni? Ha, biz uni to'g'ri o'tib ketadi deb o'ylagandik. Biz qarab turibmiz. To'g'ri kelib nimaga? Bordyurga mindi, trotuarga chiqib biz olib ketdi, ulgurmadik biz qochishga. Bu do'stimiz orqasidan kelib urgan ekanda. Hodisa oqibatida yigitlardan biri yengil tan jarohat olgan, biri esa afsuski ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramay shifoxonada vafot etgan. Holat yuzasidan Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizlik xizmati boshqarmasi va Yangi Namangan tuman Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan voyaga yetmagan haydovchi ta'sir oladigan maktabda muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Unda sodir etilgan avtohalokat va uning ayanchli yakuni bo'yicha ma'lumotlar yig'ilganlarga yetkazildi. Bolaga berilmagan e'tibor, uni nazoratsiz qoldirish, avtomashina kalitini ishonib topshirib qo'yish va mas'ullarning loqaydligi sabab bir onaning farzandi halok bo'lganini achinib gapirildi. Hodisa sababchisi va uning onasini esa sinfdosh ustozlari va mahalla oqsoqollari oldida boshi yerga qadaldi. Shokka tushib qoldim, men telefonni eshitib. O'zimni bilmay qoldim. Qanday yetib kelgan, nima ham bilmayman, avtohalokat bo'lgan joyda. Shokda edim. Farzandingiz mashina haydashdan xabaringiz bormi? Yo'q, xabarim yo'q edi. Uyda mashina bormi? Ukamniki edi. Kami mashinasi bordi, o'zi minardi, lekin bilmasdim o'g'limni bekitib mashina minib kelishini. Bizga kelgan ma'lumotlarga ko'ra, bu kuzatuv kameralariga ham tushgan, siz o'g'lingiz doimiy tarzda mashinani haydab yurgan. Bilmaganmi? Bekituvchi minib chiqib ketgan ekan, bekituvchi minar ekan, bilmas ekanman. Zo'r so'rayman men. Shu jabrlangan bolalardan ham mani kechirishsin, bolamga ozgina bir e'tibor bo'lib qopman. Hamma ota-onalarga mana bitta iltimosim. Bolalaringni nazoratsiz qoldirmanglar. Bolalaringni nima ish qilyapti, yoningizdami? O'qishga borib kelishini, hammasini nazorat qilishsin. Yana shunaqa avtohalokatlar bo'lib, birov uyida yana shunaqa montan bo'lishini hech qachon xohlamayman. Hech kimga ravo ko'rmayman.